Assalomu alaykum, mehr qullar kanalingiz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalim orqali uchrashtirganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda bir igna sanchiydigan chiroyli bir buyumni to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Juda ham oson to'qilishligi. Mana men oldingi darslarimdan ham de jo'jichani to'qigan edim. Igna sanchib qo'yadigan. Bugun esa chiroyli bir gul ko'rinishidagi igna sanchiydiganini to'qiymiz. Qo'limizga ipimizni aylana qilib olib, yana bir ko'rsataman. Mana buni ostidan o'tkazib, buni tortib olib, yana mana shu ipdan bitta to'qib olamiz. Endi mana shu to'qimamizni ichiga nakitsiz ustunchalarni to'qib olamiz. Bitta to'qib oldim. 2 ta 3 ta 4 ta 5 ta mana 6 ta nakitsiz ustunchalar to'qib oldik. Buni ipini uchini tortib mana bu joyda qisqartirib olamiz. Yani bu tavanıya birleştirici zincir bilan birleştirip olamız. Bana şu joyga endi marker koyup olamız. Katarımız bilinişlik üçün. Havadan bitta zincir alıp endi bana bu yanı degiga bitta nakitsiz ustuncha yana shu joyiga yana bitta nakitsiz ustunchani to'qib olamiz. Yonidagi zanjirga ham 2 ta nakitsiz ustuncha, bitta, 2 ta. Avvalgi qatorda 6 ta bo'lgan bo'lsa, endi bu qatorimizda 12 ta bo'ladi. Har bitta zanjirimizga yana bittadan, har bitta zanjirimizga 2 tadan nakitsiz ustunchani to'qib olyapmiz. İkide. Endi bunu mana bitga birleştiruvchi zanjirga birleştirib olamiz. Hamda mana shu joyga buni kiygizib qo'yamiz. Endi 3-chi qator havadan zanjir olib bitta alohida to'qib olamiz. Keyingi zanjirimizga 2 ta to'qib olamiz. Bitta ko'paytirmasdan o'zini alohida to'qib olamiz. Keyingi zanjirga 2 ta to'qib olamiz. Bitta to'q, bitta jub to'qib ketamiz. Bitta to'q. Mana bitta jub to'qidik. Mana bu keyingisiga jub to'qib olamiz. Bu qatorimizni mana shu holatda oxiriga olib borib olamiz. Bitta to'q, bitta jub to'qib. Qatorimizni ham olib keldik. Mana shu joyga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Hamda buni yana shu joyga ilib qo'yamiz. Endi yana davom etib ketamiz. Bitta alohida to'qib olamiz. Ikkinchisini ham alohida to'qib olamiz. Uchinchisini jub to'qib olamiz. Bitta, ikkita. Yana 2 ta alohida to'qiymiz. Keyingi zanjirga bitta alohida, keyingisiga bitta alohida va keyingisiga esa jub to'qib olamiz. Mana shu holatda to'qib olamiz. Mana bu qatorda ham to'qib kevaldik. Endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Mana bu joyga belgi qo'yib olamiz. Yana endi bitta to'qa, ikkita
ikkinchi alohida, uchinchi alohida, mana bu to'rtinchisini jupni qilib olamiz. Bitta, yana shu joyiga bitta. Yana uchta alohida to'qiymiz. Bitta, keyingisiga bitta, keyingi zanjirga bitta. Mana shu joyda o'zi bilinib kelyapti, mana ko'paygan ikkitaliklari. Mana buni ustiga yana ikkita bo'ladi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtinchisiga ko'paytiramiz. Keyingi qatorda to'rtta alohida to'qib, beshinchisiga ko'paytiramiz. Keyingi qatorda beshta alohida to'qib, oltinchisiga ko'paytiramiz. Mana shu holatda o'nta bugungacha to'qib boramiz. Mana bu qatorni ham olib keldik. Endi bitta, ikkita, uchta, to'rtta alohida to'qib, beshinchisiga ko'paytirib olamiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, mana beshinchisiga ko'paytiramiz. Mana shu holatda aylantiramiz. Mana bu oradagi hozir 5 ta bo'ldi, 4 ta bo'ldi. Oradagi 10 ta bo'lgungacha to'qib kelasizlar. Mana 9 talikka keldik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mana bu joyga 10 ta jupini to'qiyamiz. Yana bir qator aylanib olamiz. Bitta, mana shu joyga kirgizib olamiz. Oxirgi qatorimizga keldik. Mana bitta to'qib oldim. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, mana 10 ta. Ya uzr. Mana bu joyda bitta tashlab ketibman. Soni to'g'ri kelmay qoldi. Bitta. Mana orada ham bitta bor ekan. 2 ta. 10-siga ko'paytirib olgandan keyin bitta, ikkita, uchta, barcha ilib qo'yamiz. 1, 2, 3. Tur 5 6 7 8 9 mana 10 ta bo'ldi. Mana 11-siga endi jup to'qib qo'yamiz. Yana 10 ta taqa to'qib olamiz. 2 3 4 5 6 7 8 9 mana 10-siga 10 ta to'qib olib 11-siga jup to'qib olamiz. Mana shu holatda oxirigacha to'qib olasizlar, shu bilan tugaydi. Mana oxiriga keldik. Tashab oxiriga 11-siga 2 tane to'qib olamiz. Mana shu holatda bo'ldi. To'qimamiz. Bundan tagiga ham to'qib olinadi. Xohlagan rangdagi iplaringdan mana bunday zangoradan to'qib oldim. Buni endi ikkalasini mana bunday qilib birlashtirib yana bir zangor ipdan atrofini to'qib olamiz. Mana bu ikkala berkilgan joyini
Xohlagan joylaringdan to'qishlaring mumkin. Mana shu joydan boshlayman. Zangor ip bilan har bitta zanjirga bittadan nakitsiz ustuncha bilan to'qib olamiz. Har bitta zanjirga bittadan nakitsiz ustuncha. Mana shu holatda aylantirib hamma tomonini, mana bu burchaklarini burchagiga to'g'rilab aylantirib to'qib olamiz. Mana shu holatda aylantirib to'qib olinglar. Mana to'qib kelib oldik oxirigacha. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib yana bir qator to'qib olamiz. Har bitta nakitsiz ustunchalarning ustiga bittadan nakitsiz ustunchani yana aylantirib to'qib kelinglar. Mana ikkinchi qator to'qiymiz deb biz mana bu joydan ozginagina joy qoldirish kerak sitifon solishlik uchun. Mana bitta endi betga sitifonni solib olamiz. Mana sitifon bilan to'ldirib oldik. Endi bu joyini to'qib qo'yamiz. Har bitta zanjirimizga bittadan shuni to'qib olamiz. Birlashtirib olib endi ikkinchi qatorini endi to'qib olamiz. Birinchi qatorni aylantirib to'qib ketibman. Sitifon solish esimda yo'q, shuning uchun uzr so'rayman. Ikkinchi qatorini sitifonda solib olgandan keyin aylantirib to'qib olamiz. Mana shu holatda to'qib olinglar sizlar ham. Mana to'qib oldim. Endi ignani olib tikib olamiz. Mana bu o'rtasidan bu o'rtasiga chiqarib olamiz igna. Endi mana bu uchidan mana bu burchagidan yana mana shu tomondan ignani o'tkazib o'rtasiga chiqarib olamiz. Tortib olamiz. Yana bir marta mana shu joydan o'tkazib olamiz. Endi mana bu uchidan har bitta mana bu chiqqan burchak uchi bor. Mana shu uchidan bu tomonga yana ignamizni o'tkazib olamiz. Buni ham tortib olamiz. Yaxshilab. Yana bir sira orqa tomonidan tomoniga o'tkazib olamiz. Endi mana bunisidan
Telefonu qalin uchun ozgina qiyroq bilan o'tish. Mana shu holatda ikki qatordan mana shunday qilib o'tkazib olamiz hozir. Üçünü ütküzü olağımız. Bana bir bırça giden. Bir olağımız indi. Kaldırıp dört olağımız. Mana shu holatda har bitta burchagidan ikki martadan ipimizni o'tkazib olamiz. Endi bunisidan. Mana shu deb keyin bunisidan, keyin bunisidan olib kelamiz. Mana tikib oldik. Juda ham chiroyli gulcha bo'ldi. Buni endi ipimizni mustahkamlab qirq olamiz. Xohlasalaring mana bu joydan ip bilan osadigan qo'ysalaring ham bo'ladi yoki mana shunday turadigan. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, to'qib ko'ringlar, juda ham chiroyli ko'rinishdagi igna sanchi degan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Buni o'rtasiga tugma qo'ysalaring ham bo'ladi, kichroq. Xohlaganlaring. Kelgusi darsgacha xayr.